Respublika Savdo Sanoat Palatası kichik va o'rta biznes subyektlariga ko'maklashish, ish o'rinlari yaratish va aholi bandligini ta'minlash, faol va tashabbuskor yoshlarni, shuningdek, sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash borasida yaxshi loyihalarni amalga oshirmoqda. Navbatdagi tashabbus orqali yashil tadbirkorlikka birinchi qadam tashlandi. Bu aholi bandligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. Siremaski keyingi yillarda mamlakatimizda ovqat va turli yeguliklarni yetkazib berish xizmati jadal rivojlanmoqda va bunday xizmatlar aksariyat hollarda avtomobil transportidan foydalanadi. Ammo dunyo amaliyoti biroz boshqacharoq, ya'ni ular ayni maqsadda asosan yashil transport, velosipedlardan foydalanishadi. Masalaga xuddi shu nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, O'zbekiston Savdo Sanoat Palatasi tomonidan eng mashhur tezkor ovqatlanish tarmoqlariga 200 dona velosiped taqdim etilishini yashil tadbirkorlik sari tashlangan birinchi qadam deya baholash mumkin. Tırbantik neticesinde mahsulat kichikib yetib borishi bu bizi tadbirkorlarimizning mahsulotini ishlab chiqarish quvvatlarini ham pasayishiga olib kelyapti. Aynan bugun biz hozir shu 200 dan oshiq velosipedlarni aynan o'sha 4 ta bugungi kunda brendi bor korxonalarga bir yilga bo'lib to'la sharti bilan beramiz. Velosipedsiz mahsulot tashib borayotganlar o'rtacha hisobda 80 ming 100 ming so'm daromad qilayotgan ekan. Endi bugungi kunda mana bu velosiped aynan shu korxonalar o'zida bo'ladigan bo'lsa 250 ming so'mgacha qo'shimcha daromad bo'ladi. Amerikaning New York shahrida yoki Yaponiyaning Tokio shahrida o'rtacha 100 mingdan oshiq velokuryerlar mavjud. Va u yerdagi hisob-kitobdan kelib chiqqanda bir kunda topadigan daromadini 3 kunlik xarajatiga bemalol taqsimlay oladi. Albatta, ushbu tashabbusdan ko'zlangan asosiy maqsad umumiy ovqatlanish sohasida kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlash, ish o'rinlarini ko'paytirish va aholi bandligini ta'minlash, shuningdek, velokuryerlik xizmatlarini rivojlantirishdan iborat. Bu yilgacha asosan avtomobillarda ovqat yetkazib bergan bo'lsa, bu yildan boshlab juda ko'p e'tiborimizni shu velotransportga va elektr samokatlarga beryapmiz. Nimaga? Chunki hozir shaharlarda tirbandliklar ko'payyapti. Tirbandliklarda avtomobil yetkazib berish qiyin, shuning uchun velosipedlar tezroq yetkazib beradi. Juda ko'p yetkazib berishlar, masalan, 1 kilometr yoki 2 kilometr masofada bo'ladi va 1-2 kilometrga avtomobilni yoq, o'chir, bu narsalar kerak emas, ya'ni tez yetkazib berish mumkin. Undan tashqari velosiped bilan masalan, kvartallarning ichiga yoki bo'lmasam, shlagbaum bilan yopiq mahallalarning ichiga ham kirish mumkin. Loyihaning yana bir xayrli tomoni sifatida yetkazib berish tizimida ishlayotgan yoshlarning moddiy manfaatdorligini oshirishga qaratilganligini ko'rsatish mumkin. O'zbekiston Milliy universitetining talabasi hisoblanaman. Darsdan bo'sh vaqtlarimda Fasultir saranlar tarmog'ida kurer vazifasida ishlayman. 2 yil mobaynida piyoda tashiganman. Ko'pi bilan 15 tagacha yetkazilardi piyoda bo'lganim uchun. Endi hozirgi kunda yana velosiped taqdim qilingandan so'ng xudo xolisi sonini oshiramiz. Buyurtma soni ortgandan keyin kurerga ham foyda bo'ladi. Ancha klientlar ham xursand bo'ladi. Shuncha ko'p velosiped bir vaqtning o'zida Toshkent velojamiyatiga kirib kelishini xursandchilik bilan kutib olgan yana bir toifa ham borki, ular velohavaskorlar hisoblanadi. Qancha ko'p velosipedchilar ko'chada bo'lsa, hammaga shuncha manfaatli. Sababi o'sha haydovchilar ham o'rganadi, piyodalar o'rganadi bunga va velosipedchilarning o'zi ham bunga o'rganib, velosiped haydash madaniyati ham shakllanib boradi. Velosiped haydash bu o'sha sog'liqqa juda katta foydalari bor. O'sha qon aylanish tizimi, yurak tizimi va umuman o'pka nafas olish tizimini ham juda ham o'sha yaxshi chiniqtiradi. Xullas, Savdo sanoat palatasi zo'r loyihani boshladi, chunki bunday tashabbuslarning davom ettirilishi har birimiz uchun har tomonlama manfaatli va qulay. We'll be right back.